Men hech qachon o'zim yugurmayman, sherigim hamisha yonimda. O'zim ojiz bo'lib qolgandan keyin juda ham qorong'ulik, zulmatga tushib qolganman. O'zimni yo'qotib qo'yganman. Nima qilishni bilmasdan bir yashashdan maqsad yo'q edi. Sportda o'zi ham hozirda meni hayotimda katta rol o'ynaydi, bir mazmuniga aylandi desam ham bo'ladi. Men Normetov Sanat, hozirda yengil atletika bo'yicha paralimpiya terma jamoasi a'zosiman.